Qiyomat qanday qoyim bo'ladi? Surning sohibi bo'lgan farishta. Uning ismi esa Isrofil. Surni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam paytidayoq og'ziga olib kelgan va unga puflaydigan vaqtni kutib turadi. Shunday qilib og'ir sur chalinadi. Juda ham baland. Juda ham qattiq surga puflaydi. Juda baland tovush. Chaqmoq yerga urgani kabi yoki momaqaldiroqning tovushi kabi. Juda ham qo'rqinchli tovush. Uni eshitgan har kimsa qo'rqinchdan shu zahoti jon beradi. Bu tovush boshlanadi. Uni eshitgan birinchi odam bu tuyalarga yem tayyorlayotgan inson bo'ladi. Eshitish bilanoq o'ladi. Tovush ko'tarilib yurishni davom etadi. Oldi-sotdi qilayotgan odamlar eshitib jon taslim qilishadi. Tovush yurishni davom etadi. U tez shamol kabi tarqalaveradi va uni eshitgan har kim o'laveradi. Odamlar orasida o'limlar boshlandi. Tovush ketaveradi va odamlarning joni uzilaveradi. O'laveradi, o'laveradi. Chorvalar ham nobud bo'ldi, hayvonlar nobud bo'ldi. Odamlar nobud bo'lmoqda. Tovush tepaga ko'tarilib osmonlargacha chiqadi va farishtalar o'lishadi. Farishtalar vafot topishgandan so'ng osmonlar muvozanatni yo'qotishadi. Tovush teparoq ko'tariladi. Osmonlar chayqalib darz ketishni boshlaydi. Ular ag'darilib, qaynagan yog' kabi qizil bo'lib qolishadi yoki qizargan ter kabi. Yulduzlar to'kiladi, quyosh bilan oy to'qnashishadi. Osmonlar yopiq edi, endi esa meteoritlar yerga qulashni boshlashdi. Yer qimirlayapti, zilzila boshlandi, qumga aylanmoqda. O'zining vulqonlari sabab portlamoqda. Vulqonlarning portlashlari dengizlarda ham bo'lmoqda va dengizlar yonyapti. Osmonlarda olov, yerda olov, dengizda olov. Odamlar nima bo'lyapti deb baqirishmoqda. Nima bo'lyapti? Tovush hali ham balandlayapti. Odamlarni o'ldirishni davom etmoqda, balandlab o'ldirishni davom etmoqda. Va bu sur to'xtagandan so'ng yer va osmonlardagi barcha vafot etishgan bo'ladi. Alloh qoldirishni xohlaganlardan tashqari. Sur chalingandan so'ng yer va osmondagi barcha vafot etadi. Hamma vafot etadi. Alloh qoldirishni xohlaganlardan tashqari. Kim ular? Alloh azza va jalla o'lim farishtasiga nido qiladi. Kim qoldi, ey o'lim farishtasi? U javob beradi, Jabroil qoldi. Mikoil va Isrofil va men, sening ojiz quling. Vafot etmagan faqatgina 4 farishta qoldi. Va Alloh o'lim farishtasiga aytadi, ularning jonlarini ol. Va Jabroil, Mikoil, Isrofil ham vafot etishadi. Keyin Alloh o'lim farishtasidan so'raydi, kim qoldi? U esa faqatgina men, sening ojiz quling, Alloh unga o'l deydi. Va u o'ladi. Alloh tabaraka va taolo 7 ulkan osmonlarni o'zining o'ng qo'li bilan ushlaydi. Keyin ularni 3 marotaba silkaydi va har safar bugun mulk kimga tegishli? Bugun mulk kimga tegishli? Bugun mulk kimga tegishli deb so'raydi. Hech kim javob bermaydi. Va u o'ziga o'zi javob beradi.